ikkita dars oldin biz mana bu matritsani ko'rib chiqqan edik bu matritsaning ustun fazosini topdik va ustun fazasi uchun bazis qidirdik bazis qidirish uchun biz mana bu matritsani hosil qildik ya'ni bu matritsa aynan a matritsaning uchburchak simon shakli edi uchburchak simon ko'rinishga keltirib oldik uni r matritsa deb nomladik bunda bizda mana bu bir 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 elementlarimiz bosh elementlardan iborat bo'ldi va bu bosh elementlar qatnashgan ustunlarimiz bizda aynan bosh ustun vektorlar deb atadik mana bu aynan birinchi vektor ikkinchi vektor va uchinchi ustun vektorlarimiz bosh ustun vektorlar ularga mos bo'lgan a matritsadagi ustun vektorlarni ham biz alohida nomlab oldik ya'ni mana shu vektorlarimiz aynan ustun fazo uchun matritsaning ustun fazo uchun bazis vazifasini o'tadi bularni alohida nom bilan ya'ni buni qandaydir a bir vektor buni a ikki vektor va a to'rt vektor deb nomladik aynan mana shu uchala vektorimiz Mano biržos pojama endimit ABR vektor. a ikki vektor va a to'rt vektorlarimiz aynan mana shu s a ya'ni ustun faza uchun bazis bo'ladi deb aytdik bazis bo'lishini ko'rsatish uchun esa birinchi navbatda bizga bu vektorlarning chiziqli erkliligi kerak bo'lar edi chiziqli erkli ekanligi bularning chiziqli erkli ekanligini esa biz mana bu uchta vektorning bosh ustun vektorlarning chiziqli erkli ekanligidan foydalandik ya'ni bularni nomlaydigan bo'lsak buni r bir vektori buni r ikki vektor va buni r to'rt vektor nomlaydigan bo'lsak r bir r ikki r to'rt vektorlarimi chiziqli erkli bo'ladi deb aytdik bularning chiziqli erkli ekanligigi esa aynan bosh elementlar hisobiga ya'ni mana bu bir bosh elementimiz noldan farqli lekin ularga mos bo'lgan aynan r ikki va r to'rtda qatnashadigan elementlarimiz nollardan iborat demak ularning chiziqli kombinatsiyasi yordamida mana bu noldan farqli bo'lgan birni hosil qila olmaymiz shuning uchun ham bizda aynan er birni r ikki va er to'rtni chiziqli kombinatsiyasi yordamida ifodalab bo'lmaydi xuddi shunday mana bu birning hisobiga r ikkini r bir va r tor yordamida hisoblab bo'lmaydi va mana bu bir bosh element hisobiga r to'rtni r bir va r ikkilar yordamida ifodalab bo'lmaydi shuning uchun ham bizda bu uchala vektor chiziqli erkli bo'ladi deb aytdik bu uchalasining chiziqli erkliligi hisobiga biz aynan bu ikkala matritsaning nol fazosi teng ekanligidan bu uchala vektor ya'ni a bir a ikki a to'rt vektorlar ham chiziqli erkli ekanligini keltirib chiqardik lekin bizda bazis bo'lishi uchun chiziqli erkli bo'lishi yetarli emas ya'ni bu uchala vektorning chiziqli qobig'i chiziqli qobig'i aynan ustun fazoni berishi kerak bo'ladi ikkinchi shartimiz demak chiziqli qobiq aynan a bir vektor a ikki vektor va a to'rt vektorlarning chiziqli qobig'i ham aynan ustun fazoga teng bo'lishi kerak edi lekin mana bu faktni ko'rsatishni biz isbotlamagan edik bugungi darsimizda keling aynan mana shu faktni ko'rsatamiz lekin bizda ustun faza aynan a bir a ikki a to'rtlarning chiziqli qobig'idan emas balki mana bu beshta vektorning mana buni a uch vektor deydigan bo'lsak buni a to'rt vektor deb nomlaydigan bo'lsak holda ustun fazoning tarifiga ko'ra s a aynan mana shu beshta vektorning chiziqli qobig'iga teng bo'lar edi chiziqli qobiq aynan a bir vektor a ikki vektor a uch vektor a to'rt vektor va a besh vektorlarning chiziqli qobig'i tarifga ko'ra aynan ustun fazoni berar edi endi biz mana bu a bir a ikki a to'rt vektorlarning chiziqli qobig'i ham aynan shu to'plamni berishini ko'rsatish uchun biz mana bu a uch vektor va a besh vektorlarni mana bu a bir a ikki a beshlar yordamida ifodalash mumkinligini ko'rsatishimiz kerak ya'ni mana bu a uch va a beshlarni chiziqli qobig'ida o'chirib yuborishimiz uchun ham mana bularni biz qolgan a bir a ikki a to'rtlar yordamida ifodalay olishimiz kerak buni ko'rsatish uchun keling dastlab ishimizni mana bundan boshlaymiz ya'ni a matritsani men biror bir x vektorga ko'paytirib olaman x vektorga ko'paytirishim uchun uning beshta komponentasi bo'lishi kerak x bir x ikki x uch x 4 x5 deb nomlaydik. buni ko'paytiradigan bo'lsam aynan nol vektorga teng bo'lsin ya'ni mana shu tenglamaning yechimi bo'ladigan vektorni qarayapman bu tenglamaning yechimi esa bizda aynan r matritsa uchun ham yechim bo'lar edi ya'ni aynan r matritsani mana bu vektorga ko'paytiradigan bo'lsam ya'ni koordinatalari x 1 x2, x3, x4 va x5 lardan iborat bo'lgan vektorga ko'paytirsam u holda bu ham aynan nol vektorga teng bo'lar ya'ni bizda a matritsaning mana bu tenglamaning yechimi ya'ni a matritsaga mos bo'lgan mana bu tenglamaning yechimi r matritsaga mos bo'lgan mana bu tenglamaning yechimi bilan ekvivalent bo'lar edi buning yechimi har doim buning yechimi mana bu erning yechimi esa har doim a ning yechimiga aylanar edi boshqacha qilib yozadigan bo'lsak xuddi mana shu tengligimizni yozishimiz mumkin mana bu a ko'paytirilgan x vektorini biz qanday ko'rinishda ya'ni x bir ko'paytirilgan a bir a birning birinchi ustun vektori ya'ni x bir ko'paytirilgan a bir vektor qo'shilgan x ikki komponenti ko'paytirigan ikkinchi ustun vektor ya'ni a ikki vektor qo'shilgan x uch ko'paytirilgan a uch vektor x to'rt ko'paytirilgan a to'rt vektor qo'shilgan x besh ko'paytirlgan a besh vektor barobar nol ko'rinishida yozishimiz mumkin mana bu albatta nol vektor mana bu tengligimizni esa r bir r ikkilar yordamida yozishimiz mumkin ya'ni bizda mana bu x bir komponenti ko'paytirilgan endi mana bu yerda birinchi ustun vektorimiz r birga aylanadi r bir vektor qo'shilgan x ikki ko'paytirilgan r ikki vektor x uch komponenti ko'paytirlgan r to'rt vektor qo'shilgan x to'rt ko'paytirlgan r mana buni to'rt r er uch yozishim kerak edi keling shuni o'chirib olaman demak bizda de mana bu r er uch bo'lishi kerak mana bunga r er uch yozib qo'yaman mana bunga esa r to'rt vektor qo'shilgan x besh komponenti ko'paytirilgan r er besh vektor barobar nol demak mana bu tenglamamiz bu tenglama bilan ekvivalent bo'ladigan bo'lsa mana bu tenglama esa bu tenglama bilan ekvivalent mana shu yerda e'tibor qiling bizda r 1 r 2 va ve r 4 vektorlarimiz bosh ustun vektorlar edi mana bu r 3 va ve r 5 vektorlarimiz esa erkli vektorlar ya'ni bularga mos bo'lgan o'zgaruvchilarimiz erkli o'zgaruvchilar bo'lar edi demak bizda mana bu o'zgaruvchimiz ya'ni x 1 X2 va X4 o'zgaruvchilarimiz bosh o'zgaruvchilar mana bu x 3 va x 5 larimiz esa bizda erkli o'zgaruvchilarga aylanar edi mana bu yerga yozib qo'yaman demak bu biz erkli o'zgaruvchi mana bu ham erkli o'zgaruvchi bo'ladigan bo'lsa mana bu x bir x ikki va ixs to'rtlarimiz esa bizda bosh o'zgaruvchilar hisoblanar edi bosh o'zgaruvchilar xuddi shunday yuqoridagi tenglikda ham bizda mana bu yerda x uch va ixs beshimiz erkli o'zgaruvchi hisoblanadi mana bu erkli bu ham erkli o'zgaruvchi erkli o'zgaruvchi degani o'zi nima edi erkli o'zgaruvchi ya'ni x uch va iks beshlarimiz erkli degani ular ixtiyoriy haqiqiy sonni qabul qila oladi ya'ni bularga ixtiyoriy son berishimiz mumkin ixtiyoriy son berish hisobiga biz x bir x ikki va ixs to'rtlarni ya'ni bosh o'zgaruvchilarni hosil qilishimiz mumkin ya'ni bosh o'zgaruvchilar har doim erkli o'zgaruvchilarning funksiyasi sifatida ifodalanadi ya'ni funksiyasi deganda mana bunday tushunishingiz mumkin misol uchun x bir barobar bo'ladi qandaydir a ko'paytirilgan x uch qo'shilgan b ko'paytirilgan x besh ko'rinishda bo'lishi mumkin ya'ni erkli o'zgaruvchilar yordamida biz har doim bosh o'zgaruvchilarni topishimiz mumkin ya'ni bosh o'zgaruvchilarimiz erkli o'zgaruvchilarning qiymatiga mos ravishda topiladi va xuddi shunday k ikkini ham shunday tasavvur qilishingiz mumkin misol uchun qandaydir a b qatnashgan bo'lsa s ko'paytirlgan x uch qo'shilgan d ko'paytirlgan x besh ko'rinishida yozishingiz mumkin mana bu oxirgi bosh o'zgaruvchimiz ya'ni x to'rtni esa qandaydir e ko'paytirlgan x uch qo'shilgan f ko'paytirlgan x besh ko'rinishda yozishingiz mumkin mana bunday ya'ni erkli o'zgaruvchilarning funksiyasi sifatida bosh o'zgaruvchilarni ifodalashimiz mumkin demak x uch va iks beshga ixtiyoriy haqiqiy son berish hisobiga biz iks bir iks ikki ix to'rtlarni topib olishimiz mumkin mana shu erkli o'zgaruvchilar ya'ni x3 va x5 ga mos bo'lgan vektorlarni ya'ni a 3 va a 5 vektorlarimizni har doim biz bosh vektorlar ya'ni a 1 a 2 yani a 4 vektorlar yordamida har doim chiziqli ifodalay olamiz qanday qilib deysizmi keling mana shuni bajarib ko'ramiz birgalikda buning uchun men mana bu x 3 ko'paytirlgan yani a 3 ni chap tarafga o'tkazib olaman chap tarafda qoldirgan holda e, balki o'ng tarafga o'tkazar ekanman demak x 3 ko'paytirilgan yani a 3 barobar bo'ladi mana bu yerda minus bo'la qolsin demak x bir ko'paytilgan a bir vektor mana bu yerda ham vektor belgisi qo'shilgan x ikki ko'paytilgan a ikki vektor qo'shilgan x to'rt ko'paytirlgan a to'rt vektor qo'shilgan x besh ko'paytirlgan a besh vektor mana bu yerda ahamiyat qaratadigan bo'lsangiz x uch va ix beshlarimiz ixtiyoriy haqiqiy sonlar berishimiz mumkin ya'ni xohlagan sonimizni berishimiz mumkin misol uchun men x uchga minus bir sonni beraman u holda minus bir beradigan bo'lsam mana bu bir bo'lib ketadi va mana bu yerda x besh ham ixtiyoriy haqiqiy son ya'ni erkli o'zgaruvchi bo'lganligi uchun keling bunga nol berib yboraman ix beshga nol beradigan bo'lsam u holda mana bu ham yo'qolib ketadi va bizda nima hosil bo'ladi bir ko'paytirlgan a uch vektor ya'ni a uch vektorning o'zi barobar bo'lyapti x bir ko'paytirlgan a bir vektor x ikki ko'paytirlgan a ikki vektor qo'shilgan x to'rt ko'paytilgan a to'rt vektor bu yerda ks bir iks ikki ix to'rtlarimiz esa qandaydir haqiqiy sonlar bo'ladi faqatgina biz bu yerda x x uchga minus bir berdik ya'ni x uch barobar minus bir va x besh barobar nol deb tanlagan vaqtimizda x bir barobar mana bu yerdan topib olishimiz mumkin ya'ni qandaydir funksiya sifatida ifodalangach albatta ix uchga minus bir beradigan bo'lsak mana bu minus a ga aylanadi mana bu x besh nol bo'lganligi hisobiga har doim biz ixs birni topishimiz mumkin xuddi shunday x ni ham x ix ni ham qandaydir haqiqiy sonlar sifatida har doim topa olamiz va bizda shunday haqiqiy sonlar topilyaptiki aynan a uch vektori ya'ni erkli vektor deb nomlashimiz mumkin erkli o'zgaruvchiga mos bo'lgan erkli vektorimizni bosh vektorlar yordamida mana ko'rib turganingizdek a bir vektor a ikki vektor va a to'rt vektorlarning chiziqli kombinatsiyasi yordamida ifodalay oldik xuddi shunday a besh vektorini ham ifodalashimiz mumkin bunda mana bu x beshga minus besh minus bir berish hisobiga mana bu x uch komponentiga esa nol berish hisobiga xuddi shunday a bir va a ikki a to'rt vektorlarining chiziqli kombinatsiyasi yordamida ifodalay olamiz demak biz nimani ko'rsatdik mana bu yerda a bir a ikki a uch a besh vektorlar chiziqli qobig'i aynan ustun fazoni beradigan bo'lsa mana bu uchinchi va beshinchi vektorlarimizni ya'ni erkli o'zgaruvchilarga mana bu x uch va x besh erkli o'zgaruvchilarga mos bo'lgan erkli vektorlarni biz bosh vektorlar yordamida ifodalay oldik demak bunda chiziqli qobiqdan bularni o'chirib borishimiz mumkin ya'ni bularsiz ham aynan ustun fazoni hosil qilishimiz mumkin demak umumiy holda xulosa qiladigan bo'lsak dastlab a matritsamizni uchburchaksimon ko'rinishga keltirishimiz kerak ekan va undagi bosh o'zgaruvchilarni topgan holda bosh elementlarni topgan holda bosh ustunlarni topib olamiz va aynan mana shu bosh ustunlarga mos bo'lgan ustunlarni topib aynan mana shu ustun vektorlarimiz ustun faza uchun baz vazifasini o'tar ekan qolgan mana bu erkli vektorlarimiz ya'ni erkli o'zgaruvchilarga mos bo'lgan vektorlarimiz har doim bosh ustun vektorlar yordamida chiziqli kombinatsiya yordamida ifodalanar ekan va ularni chiziqli qobiqdan o'chirib yuborishimiz mumkin va albatta ularning chiziqli erkli ekanligi hisobiga va ularning chiziqli qobig'i bizda aynan ustun fazoni berish hisobiga ularni aynan mana shu to'plamni ya'ni bosh ustun vektorlarimizni biz bazis bo'la oladi deb ayta olamiz